Kim edi u? Onasini sikaylik. San kimsan вообще-то bo'lmasa? Onangdonman. Yipanashka bilan yomon sakrayapsanmi? Ikkinchi raqam seniyam onangni sikaman. To'rtinchi raqam seniyam onangni sikaman. Onadan ketma, ey. Onangni omidan ketaman haromi. Onang bilan sikishaman, o'pishaman bugun. Kim ekan bu? Muannada kim bo'ladi? Muannan onasini sikay o'tirgan jalabini fohisha. Bitta bebismillo-da, bitta bebismillo. Uni ona Onangni tug'magan. olaman. Sharha Osmondan onangga tushdi. ashula gul beraman deb onangni ko'nglini olaman. Jalab to'g'ri. Ehtimoli mahallam bilan mahallam bilan qator bo'lib kelgin-da. Mahallam bilan qator bo'lib kelgin-da. Meni adminligim bor ekan, men shunday qoidalarga holda sizlarni qator joylashtirib yuboraman. Qator bo'linglar bag'dan. Jinimisan? Mayli. Tilonni tushirib yuborasan? Nima gap jonim, sochlarimni qaranglar. Emchaklarni orasiga boshimni qo'yib yotibman. Boshlaringizga qo'tag'am.